Assalomu alaykum, guruhdoshlar. Mana bugun men profkurs o'quvchisi Marvarid bo'laman. Men mana shu kursda o'qiyotganimdan buyon Allohga ming qatla shukr. Meni pul oqimlarim juda ham zo'r ochilgan. Men kecha berilgan amaliyotni, Gavharapa bergan amaliyotlarni qilib boryapman. Mana shu qarzdorlikka nisbatan amaliyotlarini qilgandim. Bugun ertalab soat 9:00 da ishga ketib turmush o'rtog'im mana bu 100 dollarni berdilar. Mana o'zingga kerakli narsani olasan deb. Keyin plastiklariga juda ham katta miqdorda pul tushibdi. Men juda ham minnatdorman va shukronalik keltiraman. Men o'zimda biznesimdan mana bu 600 mingga yaqin pul, 570 ming pul men o'z biznesimdan topdim. Minnatdorman va shukronalik keltiraman. Men pullarimga juda ham zo'r mehr berib boryapman. Su praktikasi juda ham amaliyoti juda ham zo'r natija beryapti menga. Har kuni mana shunday daromad topaman, pullar topaman. Shukronalik keltiraman. Men sizni sevaman. Gavhar opa, sizni berayotgan barcha amaliyotlaringiz menga juda ham yaxshi foyda beryapti. Mana natijalarim. Men xursandman sizdan. Minnatdorman. Minnatdorman. Shukronalik keltiraman.